Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aytadılar ki: "Men vasa'a ala ayalihi yawm Ashura, vasa'allahu alayhi fi sa'iri sanatihi." Kim Ashura günü, yani Muharrem ayını, mana şunu 10. günüde ailesi için, bala çakası için kenglik yarat verse, dasturxon qilib, kenglik qilib, xursandchilik kirgiz verse, o'sha odam uchun bir yil davomida Alloh kengchilik qilib beradi dedi. Sizlarga aytsam, bir yillik rizqimizni kengaytirish limiti o'sha kuni qilinadigan dasturxonimizga bog'liq. Bayramlar ko'p, lekin mana shu bayramlarda bolalarimiz mana hijriy sanani kelayotganini, islomiy kunlar bayramlarda bilsin, katta bo'lyapti. Yangi hijriy sana boshlanganini 1441 yil ekanligi va bu Muharram oyi, Muharram oyining 10-chi kuni Ashuro kuni ekanligi, bu kunda agar kim uyiga kengchilik qilsa, yil davomida kengchilik bo'lishligini bilib ulg'aymoq kerak. Sahobalar aytadilarki, ulug' zotlar, Sufyon as-Savri, biz deydi 50-60 yil shuni tajribadan o'tkizdik, shuni rost ekanligini bildik deydi, qarang. O 50-60 yil her aşırada uyuyge kençiliği kılgın, yıl devamında kençiliği buluşunu 60 yıl sınadık diye. Kamine hadım ingiz ham geçtik, okuyandan beri bir neçen yıldan beri bunu tecrübeden otkizip gelemez. Hikayetler yazıladıkken kitapta bir hikaye okup kaldım. Hüttü biz sizge aitken deki bir muhterem ustaz damla uluğ zatlardan biri aşırada günü oilasiga kengchilik qilib bir oshiro oshini pishirsa yil davomida unga kengchilik bo'lar ekan degan gapni aytgandan keyin bir faqir kimsa bu narsani eshitib ta'sirlandi. O'z ichida niyat qildi. Agar men bugun oilamga kengchilik qilsam, yil davomida dasturxonim to'kin bo'lsa, men bugun oilamga inshaalloh oshiro kuni osh qilib beray, bir ovqat qilay. Niyat qildi, lekin puli yo'q, mablag'i yo'q. Bir musulmon boyning oldiga borib so'rabdi: "Taqsir, ozgina qarz berib turing, bugun Ashuro kuni ekan, iftorlikka ham chiroyli bir ovqat qilay, yil davomida bizning uyimizda ham bir go'sht bo'lsin, ovqat bo'lsin, shu hadisga qattiq e'timod qilay" debdilar. Bitta narsaga inson chin yurakdan ergashsagina bo'ladi-da, ixlos qilsa. Boy aytibdi, ertalab kelgan ekan: "Ha, peshinda keling, men sizga beraman pulni. Peshinda kelsa asrda keling" debdi. Asrda kelgandan keyin qanaqa farosati yo'q odamsanki, senga yo'q deya olmayotganini bilmaysanmi, kelaverasanmi debdi. Bechora faqir yig'lab yuboribdi. Qanaqa degan gap, shuni ertalab aytmaysizmi, iftorlik kelyapti. Yig'lab ketsa qo'shnisi g'ayridin, umuman dinda bo'lmagan kofir odam ekan. Haligi odam chaqirib qopti: "3 marta keldingiz, endi yig'lab ketyapsiz, nima sabab?" debdi. Tojir ekan. Bugun bizda Ashuro kunimiz, bayram. Agar kim uyiga kengchilik qilib bersa, yil davomida shu dasturxon but bo'lar ekan deb eshitib qoldim. Kambag'alman. Bugun bir Ashuro oshini qilib bersam, bolalarim yil davomida oshdan bahramand bo'larmikan? Shu hadisga mahkam suyanay deb niyat qildim. Bu odam mana shunaqa qildi, juda xijolat qildi, mana pul bermadi. Ha, qancha kerak o'zi? 4 tanga bo'lsa yetadi. Mana 4 tanga borib qiling. Yo'q deganiga qaramay, hali kofir beribdi. 4 tangani olib xursand bo'lib ketdim. Ertasiga haliga xasis boy tush ko'ribdi. Tushida jannat, qasrlar, binolar ko'rsatib turib aytibdiki, mana shu narsalarning hammasi seniki bo'lishi mumkin edi, lekin kecha qo'shningga o'tdi shu narsa. Uyg'onib ketib bo'lishi mumkin emas, bu musulmon bo'lmasa qanaqa bunga bo'ladi? Endi bu tush endi. Chiqib hali qo'shnisidan so'rabdi, gaplashib o'tirib, kecha biror bir xayrli ish qildingizmi desa, qo'shni: "Yo'q, hech narsa qilmadim." "Yo, o'ylanib ko'ring. Ha, bir odam sizni dindoshingiz kelib qarz so'ragan ekan, bermagan ekansiz, shuni berdim." "Qancha berdingiz?" "Ha, 4 tanga berdim. Mana 10 tillo tanga, o'sha savobini menga soting" dedi. "Yo, buni qila olmayman. Qarang, o'sha savobni ham sotib olaman deymiz-da, toyim. Tojirda. 10 tillo beraman." "Yo, bermayman. 20 beraman, 100 beraman." Olib chiqoribdi oxiri. Haliga kofir qo'shnisi o'rnidan turib: "Ey qo'shni, 1000 tillo bersang ham savobni sotmayman, sen ko'rgan tushni men ham ko'rdim" dedi. O'sha kuni musulmon bo'libdi. Men musulmon bo'ldim, iymon keltirdim. Shuning uchun azizlar, bu Ashuro kuni nafaqatgina o'zimizga, balki qo'l ostimizdagilarga, qavm qarindoshlarga ham yordam bersak, inshaalloh buni savobidan hammamiz bahramand bo'lamiz.